Dunyoda sovuq ruh kabi ketishini sezaman. Xomomdan oshxonagacha sekin bosgan qadamlaring uyg'otar yuragim. Kesmagin, otmagin uni axlatga. Bir paytlar ega bo'lgan edim hurmatga, endi sovuq parchalangan quchoqlaringdan o'taman qoqilib. Ko'nglim sekin so'rishiga yo'l topa olasanmi? Umid qilganimdek rahm qila olasanmi? Yolg'iz qolaman agar ketadigan bo'lsang. Ketayotgan bo'lsang, sekin so'rishimga yo'l qo'ygin. So'lishimga, so'lishimga, so'lishim, so'lishimga, mana so'lishim, so'lishim. Yolg'iz qolaman agar ketadigan bo'lsang. Ketayotgan bo'lsang, sekin so'lishimga yo'l qo'ygin. Zax o'tishini kafelda yurib, koridordan o'tib sezaman. Anchadan beri gaplashmaymiz, bilaman. Shu sabab ochiq eshik izlayman. Yuragim, kesmagin, otmagin uni axlatga. Bir paytlar man ega bo'lgan edim hurmatga, endi sovuq parchalangan quchoqlaringdan o'taman qoqilib. Ko'nglim sekin so'rishiga yo'l topa olasanmi? Umid qilganimdek rahm qila olasanmi? Yolg'iz qolaman agar ketadigan bo'lsang. Ketayotgan bo'lsang, sekin so'rishimga yo'l qo'ygin. So'lishimga, so'lishimga, so'lishim, so'lishimga, mana so'lishim, so'lishim. Yolg'iz qolaman agar ketadigan bo'lsang. Ketayotgan bo'lsang, sekin so'lishimga yo'l qo'ygin. Va ojizligimdan hozir tushaman tushkunlikka. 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 Ko'nglim sekin so'rishiga yo'l topa olasanmi? Umid qilganimdek rahm qila olasanmi? Yolg'iz qolaman agar ketadigan bo'lsang. Ketayotgan bo'lsang, sekin so'rishimga yo'l qo'ygin.